Assalomu alaykum yurtdoshlar. Yusuf Moto kanalining podpischilari. Xo'p, Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida Yusuf Moto do'konimizda akalarim aksiya e'lon qilgandik. O'sha aksiyamizni davom ettirgan holatda 31-dekabr yangi yilgacha xudo xolasa aksiyamiz davom etadi. Samasvalli kvadrotsiklarimizda pol kabinali 43 million so'm. Agar biz samasvalli olmoqchi bo'ladigan bo'lsa 41 million so'mdan qilib beramiz. Xo'p, keyin mana biz samasvalli kvadrotsiklarimizdan yangi partiyalardan kelgan. Bu ham yangi partiya, bu ham yangi partiya. Xo'p, biz samasvalligimizdan pol kabinali 40 million so'm qilib beryapmiz. Biz kabinalikdan 38 million so'm qilib beryapmiz. Akalar, aksiyada ulgurib qolingizlar, bundan boshqa narx topib bo'lmaydi. Hamma joydan bizda arzon va sifatli texnikalar. Mana bu yo'llarda yig'ilmagan holatlari ham bor. Spejatga 9 ot kuchi, 15 ot kuchi, mana bu yo'llarda 11, 11-15 bartoyli motoblokalarimizdan ham bor. 11-25 mini traktorimizdan ham bor. Akalar, ko'rasizlar. Hop. Yangi dizayn. Komplektida frezasi bo'ladi. 2 yoz pulga qo'shib beramiz. 50 million so'mga chiqarib beramiz. 11-05 traktorlarimizdan xudo xolasa o'zi tugadi. Orqa tomonda yig'yapmiz. Sanoqli qoldi akalar, sanoqli. Mana akalar, sanoqli qoldi. Bir dona mana yig'ilish jarayonida. Bir dona mana yig'ilgan. Bakni qo'yib yuborsak, xudo xolasa bu bo'ldi. Xo'p, mana akalar, shoshilamiz, harakat qilamiz. 2 dona qolibdi. Xo'p, undan tashqari yana mana katta traktorlarimiz uchun yeriyoq kapatil qish kunida sotib oladigan bo'lsa, arzon narxlarda sotib olishlaringiz mumkin. Sezonida narx ko'tarilib ketishi mumkin. Endi aytib bo'lmaydi, yo'ldan kelishiga qarab. Xo'p, 196 X kalibr 192 dizelli motoblok, 190 benzinli motoblok. Akalar, hammasini aksiya narxida sotib olishingiz mumkin. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani.